30-aprelda yangilanayotgan konstitutsiya uchun referendum bo'lib o'tadi. Hozir bosh qomusga ijtimoiy-iqtisodiy yo'nalishda kiritilayotgan o'zgarishlardan birini 60 soniya ichida tushuntiramiz. Tinglang. Ruscha snos degan so'zni bilmaydigan odam qolmadi. Qancha fuqarolar shuning orqasidan aziyat chekdi. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar esa hokimlikdan bir enlik hujjat olib, aholining noroziligiga qaramay butun mahallalarni buzib tashlashdi. Endi esa hech kim sud qarorisiz odamlarni uyidan mahrum qila olmaydi. Mabodo kimnidir uyi buziladigan yoki olinadigan bo'lsa, oldin mulk egasiga ham uyning qiymati ham ko'rsatilgan zarar miqdori to'liq qoplab berilishi kerak bo'ladi. Yangilanayotgan konstitutsiyaning 47-moddasi.